Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum. 1-maydan O'zbekistonda nimalar o'zgaradi? Aprel oyida bino va inshootlarning zilzila bardoshligini oshirish hamda seismik xavfini monitoring qilish faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Hujjatga ko'ra, har bir hududda volontyorlar guruhi tuziladi. Ular kuchli zilzila paytida aholini qutqarish ishlariga jalb etiladi. Endilikda reyestrga kiritilgan yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga har oy minimal iste'mol xarajatlari miqdorida moddiy yordam beriladi. Shu paytgacha bunday yordam kommunal to'lovlar uchun kompensatsiya, oziq-ovqat mahsulotlari va shaxsiy gigiyena tovarlari uchun qo'shimcha pul sifatida ko'rsatib kelingan. O'zbekistondagi Chirchiq, Sangyor, Zarafshon, Norin, Qashqadaryo va Surxondaryo daryolari uzanlaridagi noruda materiallarni qazib olishga muddatsiz moratoriy joriy qilinmoqda. Vazirlar Mahkamasi tomonidan moratoriy tatbiq etiladigan hududlar chegaralari belgilanadi. Qum shag'al qazib olish huquqi faqat e-auksion elektron savdo platformasi orqali amalga oshiriladi. Davlat tomonidan kafolatlangan tarzda ta'minlanadigan protez ortopediya moslamalari va reabilitatsiya vositalari turlari 18 tadan 30 taga kengaytiriladi. Endilikda ularni xarid qilish uchun davlat tomonidan muhtoj shaxslarga qoplab beriladigan mablag'lar miqdori o'rtacha 3 baravargacha, ayrim vositalarning turlari esa 10 baravargacha oshiriladi. Tajriba tariqasida Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida o'zgalar parvarishiga muhtoj shaxslarga ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish uchun tadbirkorlar outsourcing asosida jalb etiladi. Shuningdek, o'zgalar parvarishiga muhtoj shaxslarga davlat sport tadbirlariga, teatr va muzeylarga kirish, sport to'garaklarida shug'ullanish bepul bo'ladi.